Assalamualaikum hurmatli obunachilar. Bugun shokolad uyini ko'rsatamiz. Prosta bomba. Prosta bomba demasdan o'joq bu uyga. Marhamat, hozir qisqa qilib operatorimiz shuni ko'rsatib chiqadi, keyin batafsil ma'lumot beramiz. Xo'p, endi to'liq ma'lumot beramiz bu uyimiz haqida. Demak, bugungi uyimiz Samarqand shahar vokzal hududida joylashgan yo'lning ustida Rudaki ko'chasi. Mo'ljal Saodat restorani yoki Chanel magazini bo'ladi. Kirish kirish eshigi bo'lyapti, juda ham yaxshi eshiklar qo'yilgan. Elektromontajlar yevro. Prixoshka qismi juda ham katta. Ko'pchilik xohlashadi prixoshka katta bo'lishini va bu yerda oyna qo'yilgan. Mebellari razvijni eshikli garderobni shkaflar o'rnatilgan bu yerda. Marhamat, ko'rishingiz mumkin. Juda ham chiroyli. Prixoshka qismida va kuxniya sanuzillarda mana shunday chiroyli kafellar yopishtirilgan ayoqdagida. Devorlarimizda esa do'stlar, moyishcha aboy juda ham yaxshi, sifatli, chiroyli, zamonaviy aboylar va neobichni kartinkalar ilingan. Isitish moslamasi blokontini katyol, hamma xonada mana shunday batareya, radiatorlar o'rnatilgan. Bu xonadonimizning sanuzillari alohida. Bu yerda bitta kichiroq sanuzilimiz bo'lyapti. Marhamat. Hamma yoq kafelda, suv, gaz, svetda muammo yo'q do'stlar. Vokzalni ochib ko'rsatishim shart emas, hamma biladi. Demak, bu tomonda oshxona, zal, spalniya bu tomonda joylashgan va yana bitta yuvinish xonasi bor. Hozir sizlar bilan birga oshxonani ko'ramiz. Eshiklarni bir tomosha qilib kiramiz birdaniga. Krashimni yaxshi oq rangdagi eshiklar. Va bu yerda biz oshxonada stol stulni ko'rishimiz mumkin. O'tirib bu yerda ovqatlanish imkoniyati ham qilingan. Stollar ham turetski yaxshi firmani stollardan qo'yilgan. Har bir xonamizning o'zining alohida derazasi bor, glukhoy xonasi yo'q. Bu yerda kuxonni mebellarni ko'rishimiz mumkin. Oq rangli mebellar qo'yilgan. Fartuk qismlari kafelda, gaz plita, duxovka, vetichkasi bor. Mana bu yerda moykasi bo'lyapti. Kuxniyada Samsung firmasidan xaladini qo'yilgan. Va bu yerda ham kafellar tashlangan ayoqdagida. Patologimiz natijni o'rtasi, yonlari gipsokarton, led chiroq, lyustralar o'rnatilgan. Derazada jalyuzi pardalar bor ekan. Xo'p, marhamat. Xonalarni ko'ramiz. Bu yerda ota-onalar uchun yotoqxona, marhamat. Demak, ota-onalar yotoqxonasida spalni garniturlarda hammasi qo'yilgan. Duch spalni kravat, tombichka va trimo deymiz, ayollarimizni sevimli joyi, televizor qo'yilgan shkafchigi. Mana shu mebellarni men birinchi marta ko'rishim to'g'risi. Shuncha uyga kirgan bo'lsam, hali bunisini endi ko'ryapman. Ayoqdagida laminat, pardalar va deraza romlar domni oldi tomoniga qaragan, bu yerda ham batareya bor do'stlar. Patologimiz high-tech, oq va qora rangda. Lyustrasi ham romantichni turli lyustralar qo'yilgan. Bra lampalariga ham e'tibor berib o'tamiz do'stlar. Endi detski, ya'ni bolalar uchun yotoqxonani ko'ramiz. Marhamat. Birga faqatgina nima yetishmaydi? Detski kravat yetishmayapti, shuni qo'ysangiz bo'ldi, chunki glam bor, parda bor. Devordagi aboylarning rangini ko'ryapsiz, juda ham ochiq va chiroyli rangdagi aboylar. Patologiyasi skrom shaklda shakl qilingan, asl shenalari ham juda ham zo'r. Lyustraga o'zingiz baho berib o'tasiz. Bu obshim boshqachasi ekan. Keling. Yuvinish xonasini bitta ko'rsatamiz. Tak, do'stlar. Stiralni mashinka bor, avtomat. Rakovinani e'tibor bering. Dahshat. Sensor oynalarimiz, santexniklari, vannasi. Juda ham chiroyli. Umuman aybi yo'q. Ayb qidirib topolmayapman. Minusini ko'rsatib aytay desam, minus izladim yo'q. Keling, zalda ikki tabaqalik eshiklarni ham ko'rsatamizda. Lyustrani sindirib qo'ymaydi, faqat hurmatli operator. Hop. Zal nima deyapti? Zalga o'zingiz bir nazar solib, kamchiliklarini izlaymizda va kommentariyada yozamiz. Menimcha kamchilik yo'q, chunki bu yerda stol qo'yilgan. Zalga va divanni zonamiz ham bor. Mana bu yerda divan zona bo'lyapti. Juda ham orzu qilaman, xuddi mana shunaqa zaldi. Stol stuldan tashqari bu yerda divan zona bo'lsa, bu juda ham yaxshi. Ko'pchilik mehmon kelganda 2 kishi yoki 3 kishi alohida suhbat qilgisi keladi. Mana shunday holatlarda mana shu joy juda ham asqotadi.
Yo, ben mehmonlar o'tiribdi, iki kişi alohida suhbat qurmoqchi, mana shu yerga choynikcha yoki choychan qo'yib, bemalol suhbat uyushtirish mumkin. Xo'p, yana zalimizda televizorni ko'ryapman men. Qaysi firma? Smart TV, Samsung. Tak, devorga nima deyish mumkin? Neoklassikaga urg'u berilgan, endi to'liq neoklassika deb aytolmayman. Stili neoklassika. Lekin bu aboy qilingan do'stlar, atachenta emas, kraska emas, prosta aboy, aboy ham qimmatbaho aboydan yopishtirilgan. Zaldagi patolog aylana shaklidagi shakl berilib, lyustraga moslashtirilgan, mana shu shakllarda marhamat ko'rishingiz mumkin. Qolaversa, zalimizda konditsioneri emmermi? Yangi firmaga o'xshaydi, mana shunday konditsionerlar qo'yilgan, pardalar ilingan. Parda bilan devorni bitta solishtirib ko'ramiz. Yaqinroq ko'rsatasiz. Rangiga bitta ko'rsatmoqchiman. Aboyga juda ham mos tushgan. Marhamat. Ko'rinayaptimi? Juda ham chiroyli. Interyerga gap yo'q, proyektga ham gap yo'q, chunki gulxoy ko'rmadik mana. Hamma xonada deraza bor. 2-etaj o'rtada kirpichli dom, yangi dom bo'lyapti. 105 metr kvadrat do'stlar. Xo'p, hozir men domni fasad qismini ko'raman, mana ko'rishingiz mumkin. 8 etajlik yoki 9 etajlik dom bu. Liftlik dom. Vokzalda yo'lni ustida joylashgan do'stlar. Mana shunday ko'rinishi domimizda. Xo'p. Eng qiziq joyiga yetib keldik. Bu uyimiz nechi pul? 105 metr kvadratga mana shunday remont jihozlari bilan 105 ming dollar so'ralyapti. Bu oxirgi baho emas, yana kelishtirib beriladi. 105 mingdan savdosi bor, kadastr hujjatlari bor, birdaniga nomingizga o'tadi. Vkup, rasrochka, ipoteka, kredit bo'lib to'lashlarga sotilmas ekan, faqatgina naqd pulga sotilar ekan. Menimcha yomon emas, lokatsiyasi zo'r, vokzalda, shahar markazida, hamma qulayliklarga ega, infratuzilma bomba. Kimga qiziq bo'lsa, ekrandagi raqamlarga murojaat qilamiz. Yaxshi ko'rgan insonlarimizga bu videoni jo'natib qo'yamiz. Hammaga mana shunday chiroyli uylar nasib qilsin obunachilarimizga. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' va salomat bo'ling. Rahmat hammaga.